Так, jigarlar. Hozir o'ynaydigan o'yinimiz DBBet kontorasida. Подземелье o'yinini o'ynab ko'ramiz. 6000 so'mdan borishiga 3 borishiga 3 marta yutamiz. Birinchisi bu. Bilet. Birinchisi bu, ikkinchisi bu, uchinchisi yo'q. Birinchisi bor, ikkinchisi bor, uchinchisi bor. Bitta ko'taramiz, 12 mingdan yutqizishimiz kerak. 3 tada chiqishi kerak. Bilet chiqmadi. Tushiramiz 6000 so'mdan. Birinchisi bor, ikkinchisi yo'q, bilet. Birinchisi bor, ikkinchisi bor, uchinchisi yo'q. Сука. Ketdi, oshiraman. Mana asabim chidamaydi. 96, 192, 384, 768. Yana 768. Блин, oqizib tashladi bu. Bu bizni oqizib tashladi. 40 mingdan. Yana 40 mingdan. Yana 40 mingdan. Voy bila, 5 koeffitsient tushib berdi. 2 koeffitsient, 7 koeffitsient bo'ldi. Oshiramiz 80 dan. Oshiramiz 160 dan. Bir uch, zo'r, bir uch. 320 mingdan. Yapti 320 dan. Berishing keraksan. Berishing kerak. Уже yetib keldi bu, berishi kerakdi уже. Блядь. Yapti 320. 640 qani? Сука, yetib keldik, jigarlar, yetib keldik. Блядь. Нахуй kerak edi shunga tikib. Подземелье ga ham kiradimi odam? Нахуй, блядь. Охуеть можно, да. 0.9 tushyapti. Yetib keldik bunda ham. 2 marta ketma-ket yutqizib beryapti. Так, do'stlar, bizni Telegram kanalimiz ko'rishlaringiz mumkin. Karol Bukmekerlar kanali. Bemalol kirib obuna bo'lingizlar. Zo'r-zo'r розыгрыш lar, konkurslar faqat shu yerda bo'ladi. Bizning promokodimiz Karol 3.8 promokodi hisoblanadi. Bemalol kirib obuna bo'lsangizlar bo'ladi. Bizni promokodimiz bilan kirgan insonlarga nimani tavsiya etamiz? 12% cashback, 500 dollargacha bonus olishingiz mumkin bizdan. Va har doimgidek pul kirgizish va chiqarishda hech qanday muammolarga duch kelmaysiz. Hammasi bizda. Sizlarga omad, yaxshi daromad. Mana mobillarda 349 ga ham chiqqanmiz. Jigarlar, rahmat.